Assalomu alaykum. Sergeli tuman tibbiyot birlashmasi rahbari lavozimida 2018-yil aprel oyidan boshlab ishladim. 6-avgust kuni Sog'liqni saqlash vazirligiga chaqirib, ariza yozib bering opa, ishdan bo'shash to'g'risida deb so'rashdi kadrlar bo'limida. Sabab deb so'raganimda, sababini bilmaymiz. Yuqoridan shunaqa topshiriq bo'ldi. Aynan mangami deganimda yo'q, juda ko'p tibbiyot birlashma rahbarlariga shunaqa topshiriq bo'lgan dedi. Xo'p, unda tushunarli dedimda, yozib berib arizamni men aytib chiqib ketdim. Rahbariyat tomonidan shu lozim topilgan bo'lsa, men buni to'g'ri qabul qildim, hech qanday e'tirozim yo'q deb yozib chiqib ketdim. Endi bugun eshitishimcha yana hamma bosh shifokorlarimiz ro'yxati bormish, tumanda o'zi 5 ta oilaviy poliklinika bor. Hammasini arizasi olinsin degan topshiriq bor ekan. Ularni chaqirib, arizalarini olishibdi. Endi men shu narsaga umuman tushunmadim. O'zi tumanda 100 mingdan ortiq aholi ko'chib kelgan. Eng kamida 3 ta poliklinikaga yana ehtiyoj bor. Hozir 5 ta oilaviy poliklinika tibbiyot birlashma rahbari ishdan ketganda tumandagi holat necha kunda o'zigagi, bu hech kimni qiziqtirmaydi. Davlat rahbarimiz 4-avgust kuni selektorda topshiriqlar berdilar. Toshkent shahri bo'yicha ancha tanqidiy o'tdi. Shuni natijasida endi bu sog'liqni saqlash vazirligidagilar shunaqa xulosa qilishdiki, bu birlamchi zvino ishlamadi. Shuni hisobiga koronavirus shu holatga kelib qoldi degan xulosa bilan bosh shifokorlarni ishdan olishga 3 kundan beri shu bilan ovora bular. Ularni faoliyatini tekshirganday bo'lib, shunday 10-15 minut yurib poliklinikalar aylanib chiqib ketishyapti-da, endi bu ishi noloyiq deb topilyapti. Kim monitoring qildi birlamchi zvinoning ishini? Koronavirus boshlangandan beri, birinchi Sergelida boshlangan bu holat, biz shu tumanda ishlamadik, yashadim men shu tumanda. Kim monitoring qildi yoki hozir o'sha buyruqni chiqarayotganlar kim meni taniydi shaxsan? Qanaqa ishlashimizni, nechidan nechigacha ishda bo'lishimizni kim biladi? Endi qachongacha biz masalan mana shunaqangi hisobot uchun ish qilaverar ekanmiz, hech qachon bizda tibbiyot tizimida bir yaxshilik bo'lishiga ishonch yo'q. 176-chi buyruq chiqarib berildi. Uni qanchalar xatosi borligini hamma o'zlari ham tushunishdi. Endi bu buyruq atmen bo'ldi. Monitoring mobil guruhlar ishlayapti. Mobil guruhlarni nima asosida ishlatib 6% to'lanayotganiga kiruv uchun savolga javob yo'q hozir. 24 soatli ishga o'tildi og'zaki topshiriq bilan. Qog'ozi yo'q. Nima hisobida vrachlarda biz shu paytgacha salohiyatimiz, rahbarlik so'zimizni o'tkazib, navbatchilikka turg'izib kelyapmiz. 24 O'zbekiston kanali bo'yicha chiroyli bo'layotganligini ko'rsatyapmiz. Haqiqatda to'g'ri, ehtiyoj bor ekan, bemorlar kelyapti, kechasi bilan o'zimiz ko'rib turibmiz bu narsani. Uyiga chaqiriqlar bo'lyapti, 103 xizmatining chaqiriqlarini kamaytirdik. Lekin nima uchun buni mezoni yo'q? O'sha kechasi navbatda turgan vrach ertasi kuni qanaqa sifat bilan ishlaydi? Qachongacha birlamchi tizim ustida biz doim mana shunaqangi eksperimentlar qilamiz, tajribalar qilamiz. Kimdir xohlab qoladi sutkalik ishga o'tkazishga, 15 kun ko'raylik deydi. Birlamchi zvinoni ishini tushungan odamlar tahlil qilish kerak sog'liqni saqlash vazirligida. Qachonki biz sharoit yaratmasakan biz birlamchi zvinoni ishi yaxshi bo'lmaydi. 6 oy 1 yilda birlamchi zvinoni poliklinikalar binosidagi xatoliklar, eski binolar to'g'risida bosh shifokorlar qanchasi javobgar bo'ldi? Qanchasi uyalib o'tirardik, televizorni kelar ekan, binomizni xunuk joylarini syomka qilar ekan, ha nima uni birinchilamchi zvinoni bosh shifokorlari bir korrupsiya alomatlarini qilib yoki oyligidan binolarni qurish kerakmidi? Nima qilishimiz kerak edi? Endi mana hozirgi kunda koronavirus bo'yicha ancha masalalarimiz yechildi. Bosh vazir majlis o'tkazganlaridan keyin 3 kunda hamma masalalar yechildi. Dori yo'q deydilar, dori berildi. Shifoxonalarni endi joylashtirishdi, uni to'g'ri yo'lga qo'yildi. Bemorlarimizni yotqizish ilojisi bo'lmasdan bemorlar poliklinikaning oldiga kelib o'lib qoldi, uylarda o'lib qoldi. Bu narsalarga birlamchi zvino aybdormi endi? Biz qanaqa qilib yotqizishimiz kerak edi. Kapelnitsa qo'yadi, kerak bo'lsa har bitta hamshiring chiqib qo'yadi deyilgandan keyin orqasidan keyin endi hozir kimlar hamshiralar qaysi biri qo'ygan, kimlar qo'yganligini bilib berasizlar degan endi ro'yxatlar, covid положительный qog'ozga ro'yxatlar, gumonlar ro'yxati nimaga kerak bu narsalar? Hamma narsa kompyuterlarda bor.
Nima uchun hech kim tahlil qilmasdan, bir monitoring qilmasdan turib, birlamchi vinoga baho beriladi? Hozir kim Sergeli tumanidagi holatni biladi aniq kelib? 100 ming qo'shilgan aholini ularning taqdiri nima bo'lyapti? Qaysi birlamchi vino ularga yordam ko'rsatyapti? Yoki bo'lmasam shaharda juda ham ko'p poliklinikalar bor. Bir kunda o'sha poliklinikalarga 10 ta kasal bemor kiradimi, yo'qmi? Bizi poliklinikalarda bir kelib ko'rsin qanaqa aholi ko'pligini. Sog'liqni saqlash vazirligining buyruqlariga asosan bitta umumiy amaliyot shifokoriga 2000 o'rtacha aholi to'g'ri kelish kerak. Manda bitta shifokorga 10000 aholi to'g'ri keladiganlari ham bor. Buni kim so'rayapti? 2 yil davomida men murojaat qilmagan instansiyalarim qolmagan. Aholi to'g'risida yozuvrib, yozuvrib hech kim bu narsaga ko'p qavatli uylar tagida 2 ta poliklinika qurilgan bor edi. 2 milyard 100 mingdan baholangan edi. Bir yil davomida ana sotib olamiz, mana sotib olamiz qilib aldab kelindi. Fuqarolardan tibbiyot masalasida yo murojaatlar ko'payib ketganmikan Sergelida, bu hamma rahbarlarni olish kerak deyilgan xulosaga kelingan, yoki bir qandaydir kasallik soni ko'payibdimi, o'lim ko'payganmi? Yo'q. Monitoring qilinglar boshqa tumanlarga nisbatan. Aholi sonimiz to'g'ri 192900 ta, lekin aslida uncha emas-ku. Aholimiz 300 ga yaqinlashib qolgan bizni. Necha martalab yozdimmi? Aholimizni haqiqiy soniga qarab turib, statistikaga qarab emas deb necha marta iltimos qildim rahbarlardan. Har qancha biz olishimizga qaramasdan reaktivlar yetishmaydi. Hozir endi bosh vazirimiz majlislaridan keyin har kuni bizga dori olib ketinglar, dori olib ketinglar, yetarli darajada dori berildi. Endi dori yetarli berildi, shifoxonalar o'rinlari joylashtirish masalasi hal bo'ldi. Endi bosh shifokorlarni olib hisobot berilish kerak selektorda. Mana shuncha birlamchi vinoni bosh shifokorlarni almashtirdik. Sergeli ishlamagan ekan hamma rahbarlarni almashtirdik. Yaxshi bo'lib qoldi deyiladi. Sharoit yaratib berilgandan keyingina bizdan talab qilish kerak edi balkim. Yoki biz o'sha qiynalgan vaqtimizda birorta rahbar kelib so'rash kerak edi Sergelida nima bo'layotgan ekan bularning holati degan. Mayli biz o'zimiz o'sha holatda tushunganimiz uchun, rahbar bo'lganimiz uchun holatdan kelib chiqib har xil o'sha nima deydi rahbarlik salohiyatimiz bilan ishda borishga harakat qildik. Men Sergeli tumanida yashadim shu oylar davomida. Farzandlarimga nima deb javob beraman? Aya siz nima qildingiz shuncha vaqt ishlamagan bo'lsangiz, ishlamagan degan xulosaga kelishgan bo'lsa deb. Men o'zimni lavozimdan ketganligim to'g'risida umuman qayg'urmayman. Chunki menga bu lavozim endi keragi yo'q. Meni tekshirib, chaqirtirish ham keragi yo'q. Men komandam ishladi Sergeli tumanida. Men bir o'zim hech narsa qila olmasdim. Men bu komandamni oldida, ularni qiyin kunda, mana shuncha qiyin kunda ishlab o'tganimizdan keyin himoya qila olmaganligim uchun xafamanman. Bu rahbarlarda ichida ishlamagani ham bor, to'g'ri. Haqiqiy fidoi bo'lib ishlagani ham bor. Shifokorlar yetishmay qolgan kunlarda o'zlari himoya kiyimlarini kiyib chiqib, o'sha bemorlarni ko'rib keldik COVID pozitivlilarni. Hammasi yo'nalishi bo'yicha hozir tizim yaratildi. Kim kelib buni so'radi? Vrachlarni, bosh shifokorlarni hujjatlarini so'rashyapti. Qanaqa qilib ishni yo'lga qo'yilganligimiz to'g'risida hech kim qiziqqan yo'q. 176-chi buyruqda nechta xatosi bor? Uni ta'min qanaqa qilib kim ijrosini to'g'ri qilyapti o'sha 176 ni? Qanchadan keyin uni atmen qilindi? Keyingi chiqqan buyrug'imizchi? Tungi kun navbatchiligida vrachlar hamma COVID pozitivlilarga ham borilsin dedi. Hamma poliklinikalar mashina bilan ta'minlanganmi? Yo'q-ku. Birlamchi vinoni tahlilini to'g'ri olib boradigan Sog'liqni saqlash vazirligida mutaxassislar bo'lmasa hech qachon bu yaxshi bo'lmaydi. Sergeli tumanida bir yilda qaysi tumanda 1000 talab nogiron ko'paygan? Bizi tumanda 3300 ta nogiron birdaniga 4700 taga chiqdi. Bu o'zi aholini nogiron bo'lib qolganligidan emas. Aholi ko'chib kelgan aholi hisobiga, o'sha nogironligi bo'lgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholi. Ularga umuman e'tibor boshqacha bo'lish kerak. Ular har bitta yotoqlisini bilaman. Nechta dializ oladigan bemorimiz bor? O'z dializ oladigan bemor nechtasi o'sha dializ olishga borib kelish ilojisi yo'qligini bilaman. Qaysi kuni borish kerakligini.
Ben mihnatimga ham achinmayapman. Ben fakat mana şu Sergeli tumani aholisiga bundan keyingi tayinlanadigan rahbarlarni, rahbarlikka qiziqqanlarni emas, haqiqiy fidoi bo'lib ishlamoqchi bo'lganlarni qo'yilish kerak. 61-chi oilaviy poliklinika o'zi 25 ming aholiga mo'ljallangan bo'lsa, 40 mingga yaqin aholisi bor. Bu 6 ta hududida qurilgan poliklinika vakant lavozimlari juda ham ko'p. Bosh shifokor lavozimi 6 oy vakant bo'ldi. Bosh shifokorlikka nomzod topilmadi. Mana hozir endi kelib 15 minut aylanib, endi nimanidir yo'lga qo'ygan bosh shifokorni ishdan olindi. Xalqqa bundan ertaga ta'siri bo'lishini nima uchun hech kim o'ylamaydi? Yoki Sergelida biron bir shifoxona bormi? Bemorlarni darhol yomon bo'lib qolganda yugurib oborib, o'sha yerga joylashtirib davolaydigan. Eng yomon ko'rganim mana shu internet tarmoqlariga murojaat qilib qo'yishdi. Bugun o'sha chidamaganimdan bu narsani qilishga majbur bo'ldim. Chunki shuncha yil birorta nimaga murojaat qilmaganman, buni oilam ham ma'qullashmaydi, lekin shu Sergeli tumanini aholisini, tumanda sharoitini o'rganib, ich-ichiga kirganligim sabab men bu narsani qilmasligimni noto'g'ri deb bildim. Men 2003 yılda Samarqand shahrida bosh shifokor bo'lganman. O'sha yerda men juda ko'p bilimli, tajribali ustozlarni tarbiyalarini olganman. O'sha yerda ham eng qiyin hududi bor poliklinikada bosh shifokor bo'lib ishlagandim. Ular doim fidoi bo'lib ishlagan, shundagina haqiqiy yaxshi rahbar bo'lasan deyishgan edi. Men Sergeli tumanida ishlaganimchalik hech qayerda bundan oldin ishlamagandim. Bunaqangi tibbiyotga muhtoj, e'tiborga muhtoj bo'lgan aholini hech qayerda ko'rmagan edim. Shuning uchun bundan keyin adashmasdan rahbarlarni tanlashda tezroqgina bu masalalarni hal qilishlaring zarurligini Sog'liqni saqlash vazirligiga ham buni aytib o'tgan bo'lar edim. Chunki vakant lavozimlar juda ham ko'p. U chetga tumanga hech qachon boshqa tumandan borib ishlamaydi vrachlar. O'sha tumanga ko'chib borganlarigina ishlaydi. Men yana bir marta o'zim bilan ishlab mani har qanday talablarimga chidagan komandamdan men roziman, ming marta rahmat aytaman. E'tiborlaring uchun rahmat.